Assalomu alaykum. Bugungi darsimizda kompyuter ekranini zaps qilishni o'rganamiz. Buning uchun Bandicam dasturidan foydalanamiz. Bu dasturni men video uroklar tayyorlash uchun ham ishlataman. Sizlarga ham ushbu dasturdan foydalanish tavsiya qilaman. Dasturni o'rnatib olamiz birinchi navbatda. Dastur o'rnatishdan oldin antivirus o'chirib qo'yishni eslatib o'tishim kerak. Mana antivirus o'chirdik. Endi davom etamiz. Dastur o'rnatishda deyapti, kirib ko'ramiz. Men sizlarga asosiy sozlamalarni qilishni o'rgataman. Bu sozlamani qilgandan so'ng bemalol xohlaganingizcha kerakli videolarni yozishingiz mumkin. Mana dasturni ko'rinishi. Birinchi navbatda sozlamalarni ko'rib chiqamiz. Mana asnoviga kirgan holatda bu yerda ko'rishingiz mumkin. Mana bu ishda turavergani ma'qul, farqi yo'q. Videolaringiz saqlanib bo'ladigan joyni ko'rsatyapti. Bu men o'zgartirmaganman, xohlasangiz ko'rishingiz mumkin. Bu boyagalarni aytyapti, bular bo'yicha ham kerak yo'q, o'zgartirishlar. Bular turaveradi. Ularga ham muammo yo'q. Bular yetarli. FPS ham kerak emas hozir bizga. Mana bu yerda bizga kerakli sozlamalar bor. Mana bu sozlamamiz F12 degandi. Bunda F12 ni bossangiz, video zaps qilishi boshlaydi. F12 ni yana bossangiz, video to'xtatiladi. Keyin mana bunda kursorni ko'rsatish. Har bitta harakatlaringizni mishkan atrofiga doira bo'lgan holatda ko'rsatadi. Pauza qilish Shift 12. Buni ham o'zgartirishingiz mumkin. Masalan, o'zgartirib ko'ramiz. Shift S. Shift 2. Xohlaganingizcha o'zgartirishingiz mumkin. Nastroyka ekranimiz, zapis zvuk mavjud. Lekin bu bo'yicha ovoz yozishni tavsiya qilmayman, chunki bunda ovoz sifati juda ham buziladi. Alohida qurilmaga yoki oddiygina Android diktofoniga ovoz yozib, keyin uni alohida videoga montaj jarayonida qo'shishingiz mumkin. Web kamera, agar web kamera ishlatadigan bo'lsangiz, buni tichkani belgilaysiz, web kamerangizni tanlaysiz va uni joylashuvini ko'rsatib berasiz. Nima qanday bo'lishi kerak, bu yerdami, umumiy holatdami? Har bittasini ko'rib chiqishingiz mumkin. Men web kamera ishlatmayman, shuning uchun o'chirib qo'yaman. Mana boya aytib o'tganim mishkamiz. Ko'rishingiz mumkin, hozirda oppoq fon, razmer 100. Men effekt berdik. Agar bunda mana o'ng knopkasini bossam ko'k, chapni bossam qizil. Bu menga kerak emas, chalg'itadi. Buni belgilaymiz va bundan o'zingizga yoqqan biror bir rangni belgilashingiz mumkin. Mana orqa fonida turdi. Ovoz kelishi, ovoz chiqishi, ya'ni o'ngni bossa boshqacha, chapni bossa boshqacha kerak emas. Logotip. Bunda har bitta videoingiz tagiga u mana belgilab bergan rasmingizni logotip sifatida qo'yadi. Buni montaj jarayonida qo'shishni tavsiya qilaman. Montaj bo'yicha ham videolarimizni kanalimizda ko'rishingiz mumkin. Tekst. Bu matnni ham kerak joyiga montaj orqali qo'yish tavsiya etiladi. Mana bu joyda vishcha bo'ladi, ya'ni bunda asosiy e'tibor zapisga qaratilsin degan ma'noda. Qolgan joylari joyida. Mana endi video formatini ko'rib o'tamiz. Mana boyagi joy videodamiz, tepalarini ko'rdik, shablonga qaraymiz. Xo'p, biz o'zimiz uchun bitta yaratganimiz ma'qul ekan. Nastroyka kiramiz, M4 ni tanlaymiz, polni razmer FPS 25 yetadi. FPS nimaligini kanalimizda maqolalar orqali ko'rib chiqishingiz mumkin. Mana bunga buni belgilaymiz. Bu nisbatan videoni kichraytirish uchun qulay bo'lgan kodek hisoblanadi. Kachistasini 100 qo'yamiz. Keyinchalik buni o'zgartirishimiz mumkin. Ovoz bo'yicha 128 yetarli. Stereomiz mono. Mono bilan stereo kanallar nimaligini ham kanalda aytib o'taman. Mono degani bitta ovoz yozish, stereo esa bir nechta ovozlarni birgalikda yozish. Bunga 44100 yetarli. Ko'rdingiz, xuddi shu tarzda sozlab chiqishingiz mumkin. Mana bu yerda ko'rdik. Quality 100, full size, ya'ni to'liq ekranni yozadi. Hammasi tayyor. Rasm screenshot qilganda kerak bo'ladigan sozlashingiz mumkin, lekin men screenshotni bun orqali emas, mana o'zimizni kanalda ko'rib o'tgan programmamiz orqali qilaman. Shu uchun bundan ishlatmaymiz. Asosiylarini ko'rsatdim.
Mana ko'rishingiz mumkin, mana bu yerda polni ekranni belgilaysiz, mana bunday oyna chiqadi. Yana bitta qiziq holati bor. Video olayotgan paytingiz bu panelni yashirib qo'ysangiz ham bo'ladi. Mana bu yerda pastda ko'rinmay turadi. Va siz boya ko'rib o'tganimizda F12 bilan videoni zapisini boshlashingiz yoki tugatishingiz mumkin. Ushbu dasturni sozlamalarga yana bir qo'shimcha aytib o'taman. Bunda obratni schyot deydi, ya'ni video yozishdan oldin 3 dan teskari sanaydi, ya'ni 3 2 1 deydi. O'shani yoqib qo'yish tavsiya qilaman. Video yozayotgan paytingiz turli xil sohalarni belgilab berishingiz mumkin. Buning uchun polni ekran tanlaganimizdan so'ng Ctrl Alt D ni bosamiz. Mana bunday panel chiqadi. Bu panel orqali keraklicha sohalarni ko'rsatib berishingiz mumkin. Shu bilan ushbu darsimiz poyoniga yetdi. E'tiboringiz uchun rahmat. Agar sizda qandaydir savollar yoki muammolar bo'lsa, kommentariyada yozib qoldiring. Esingizda bo'lsa, keyingi darslarimizda montaj qilish bo'yicha alohida tushunchalar berib o'taman. Nazariy qismlarini, amaliy qismlarini o'tamiz. Shu uchun kanalimizni uzoqlashmang. Keyingi darslarimizni o'tkazib olmasligimiz uchun kanalimizga a'zo bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.